Chiroyli qilib qo'yavering. Qadrdonlar, nasib bo'lsa 7-aprel sanasidamiz Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani To'rtayg'ir hududida nasib bo'lsa Jarqin onajonimizni xonadonidamiz. Bugun onajonimiz tavallud to'yimlari 77 bahorini qarshi oladilar. Barcha farzandlari nomidan, nabiralari nomidan, kelinlari, qizlari nomidan. Qolaversa, shaxsan musofirdagi akam Elbek akam nomlaridan tashrif yurganmiz. Ko'ramiz, kuzatamiz. Bugungi oqshomimizning qiziq lahzalari sizlar uchun bo'ladi. Bundan keyingi baxtiyor ota, bundan keyingi baxtiyor ona bu aynan sizning otangiz yoki onangiz bo'lishi mumkin. Murojaat uchun pastdagi telefon raqamlar sizlarning xizmatingizda. To'rtayg'irlik obunachilarimiz bo'lsa, kommentariyada puls qoldiramiz va layklarni shunday qizartirib qo'yish yodingizdan chiqmasin. Biz esa Avvalambor assalomu alaykum. Onajon tavallud to'yingiz muborak bo'lsin. Bugun zero kech bo'lsa-da sizlarning chiroyli farzli yig'inlaringizni bizga qilsak, ming bor uzr. Farzandlaringizni sizga aytmoqchi bo'lgan gaplari bir dunyo. Barcha o'g'illaringizni, qizlaringizni qolaversa mana shu davramizni bezab turgan, ziynati bo'lib turgan nabirajonlaringizni qolaverdi. Hozir musofirdalar Elbek hamnomlardan sizni bir lahza bezovta qilamiz. Barcha farzandlaringizni siz uchun aytmoqchi bo'lgan gaplari bir dunyo. Mana shu gaplarni men bugun ko'prik bo'lib yetkazib beraman. Ikki ko'zimning nuri, yuragimning sururi, hayotimning g'ururi, o'zimni jonim onam, mehri buloq soyligim, ikki dunyo boyligim, duogo'y chiroyligim, o'zimni jonim onam. Erkalab yaxshilagan, boshlarimni silagan, bizga baxtlar tilagan, o'zimni jonim onam. Uyimiz fayzi xumori, mening qalbi gulzorim, Allohim bergan tumorim, o'zimni jonim onam. Eng mehribonim onam, yaxshi insonim onam, baxtimga omon bo'ling, o'zimni jonim onam. Gullar sochaymi poyingga, onajon, gullar hayron chiroyingga. Onajon, bag'ringga bos, mehringga qonay. Onajon, seni quvontirib quvonay. Meni kutar kecha kunduz, yo'llarimda ko'zi bu faqat onamdir. Omadimning sababi o'zi, baxtimning yulduzi bu faqat onamdir. Atrofimda yonib parvona, dunyoda bir dona bu faqat onamdir. Duosi oshkora pinhona, tunlari uyg'ona bu faqat onamdir, onamdir.
konsertga tushib olaylik, keyin raqslar bilan davom etaveramiz. Barcha yaqinlarni onajonimizni yonlariga taklif Thank you.